Alloh taolo hadis qudsiyda Jibril alayhissalomga jannatimga kir deydi. Jannatga kirib, jannatni ko'rib turib, qanday ekan desa, ey Robbim, buni biror bandang ko'rib eshitadigan bo'lsa, bor kuch-quvvati bilan sarflaydi shunga kirishlikka deydi. Shunda Alloh taolo jannatni atrofini makarihlar bilan o'rab qo'yadi. Makarih degani odam suymaydigan narsa. Endi ko'r deganda, ey Robbim, kamdan kami kirsa kerak deb o'ylayman dedi. Va do'zaxga kir dedi Alloh taolo. Do'zaxga kirdida azoblarini ko'rdi, ey Robbim, bironta bandang buni ko'rib eshitib yaqinlashmasa ham kerak bunaqa amallarga dedi. Va do'zaxni atrofini shahavatlar bilan o'rab qo'ydi. Endi ko'r dedi, ey Robbim, bandangdan qanchasi omonda qolar ekan bilmadim dedi. Do'zax shunday narsa, biz kayf qilgan narsalar bilan o'ralgan. Huffatil janna bil makarih va huffatin nar bis shahavat. Shahvatga ergashishligimiz nimadan kelib chiqadi desa, Alloh taoloni tanimasligimizdan. Alloh taolo siz bilan menga bergan mukofotni agar o'ylab ko'rganimizda, bu dunyoni voz kechib qo'yardik.